IEM Business Doctor. Siz meni chindan ham aytishga til ojiz bo'lgan va qorong'i tomonimni bilishingiz kerak edi. Jag'iniyam, senga bir imkon beraman, shirinim. Qachonligini ayt. Boshla. Sen nimasan o'zi? Bizning ismimiz. Biz Venommas. Bizning ismimiz. Venom. Yo'q. Oh. Ha. Bizning ismimiz. Venom. Nima? Buni hali ko'p mashq qilishimiz kerak. Ajoyib. Meni bir-biridan yaxshi joylarga olib boryapsan. Biroz ta'til olishim kerak. Bu olamda yolg'iz bo'lishimizning imkonsiz ekanini doim bilardik. Va maqsadimiz buni bir sir sifatida qolishini ta'minlash. Ularni yo'q qiling. Biz endi qochoqlarmiz. Qochsak ham butunlay qochamiz. Orzu bilan yashaymiz, qadrdonim. Bunga aminmisan? Yo'q. Edi bro. Chen xonim. Salom. Yuzimizga tushganliklarning sababi bordir. Edi. Uyam. Bizni topdi. Yerga yengilmas bir qo'shin kelyapti. Venom yashar ekan hamma uchun. Hammasi tugaydi. Bundan tirik qaytmasligimiz ham mumkin, do'stim. Baby, vaqt keldi. Menga rostini ayt. Seningcha uni o'ldirmagan holatda qanchalik tez harakatlana olasan? Buni bilishning bir yo'li bor.